Yo, akalar, sizlar bilan o'sha Craft Nova. Bugungi videoroligimizda biz maktab holatida yashab qolamiz. Qani bo'lmasam biz videoroligimizni boshladik. Bugun bizda 5 soat bor. Qani 5 daftar, kitob narsa olamiz. Videoga like bosib, kanalga obuna bo'lishni unutmang. Biz yangi yilgacha 200 ta obuna qilishimiz kerak. Basseynga tushib ketmasdan sekin tekrar yo'l olamiz. Yuguramiz, yuguramiz, yaxshi, yaxshi. Yangi yil ham 2 kun qoldi. Tezroq yig'ib bersalar yaxshi bo'lardi. Maktab. Birinchi soatimiz bizda matematika edi. Mana matematikaga kiramiz. Assalomu alaykum ustoz, yaxshimisiz? Ha, o'tir joyingga. O'tiramiz. Gallingizni oyog'im. O. Ha, ha, yaxshi, yaxshi. Mo qanaqa bo'ladi ustoz mo? Qaysi o'tir joyingga. Etingizga qo'yaman. Moshun tur jinni. Yo'qol. Matematikadan qochib ketaveramiz, kerak emas menga. Ikkinchi soatgacha mana shu tursak, soat nechi bo'ldi ekan? Yo'q, soat bo'lib qolibdi. 16ga kirish kerak, 16. Assalomu alaykum ustoz. O'tirsam bo'ladimi? Ha, o'tir joyingga. Ustoz, mo qanaqa bo'ladi buni? Tushunmadim. O'tir deyapman. Uyga vazifalarni olib kelinglar. Ustoz meniki qolib ketibdi, voy. Ko'rsatib qo'ydim daftarimni. Ustoz meniki qolib ketibdi-da. Qo'lingda turibdi-yu. Ko'ziga qo'yag'im bu daftar emas, kitob bu. Fizikaga kirib chiqib qochamiz darsdan. Assalomu alaykum ustoz. Assalomu alaykum. Yaxshimisan? O'tir joyingga. O'tiramiz. Ha, ha, ustoz, mana mana. Ha, mayli bo'pti ustoz. Darsimiz ham tugadi. 2 soat qoldi. Qochib ketamiz. Direktor yoniga kirib urib chiqay. Bola, yo'qol. Moyini ko'rsang, nima jinni? Inqillaverasan saldan salga. Bolalar, video ko'rdinglar, yoqqan bo'lsa like bosinglar, obuna bo'linglar. 10 ta likedan keyin davomi chiqadi. Yana zombi apokalipsis ham olamiz biz. Videomiz